Karis kompaniyasidan qanday sovg'a olganimizni hozir распаковка чек qilib beramiz. Buning ichida to'la kosmetika. Wow! Buning ichida har xil maskalar bor ekan yuz uchun. Vitamin C, ya'ni yuzni oqartiradigan, dog'larni yo'qotadigan. Bu maskani esa kechasi qo'yib, ertalabgacha yotsangiz bo'lar ekan, ertalab turib olib tashlasangiz yuzingiz tiniq karislarnikidaqa bo'lib qolar ekanmish. Biz buni bugun sinab ko'rmoqchimiz. Va buning ichida yuzni oqartiradigan vitamin C li pedlar bor ekan yuz uchun. Buni karis qaynonamda hozir sinab ko'ramiz. Karis qaynonamda bir ikkita dog'lari bor, qani rostdan ham foyda berarmikin? 1-2 kun shuni ishlatib ko'ramiz. Agar rostdan ham foyda bersa, sizlar bilan rezultatini bo'lishamiz. Bugundan уже boshlaymiz hozir. 이거죠? 아니야, 여기 뜯어야지. Yangiligi uchun. 냄새 맡아볼게. 우리 유자차 냄새. Limon hidi kelyapti. Wow, shirin limon bo'ladi-yu. Wow. 유자. 신기하다. 오, 냄새 너무 좋아. Shirin ekan rost. Mana qaranglar. 야, 먹어. 유자차 끓여 먹어도 먹고 싶다. Yegim kelyapti. Qaranglar, nima bor ekan? 3 xil kushon. Eng mashhuri Kik. Hozir Koreyada eng mashhur brendi shu. Juda ham mashhur aktyor va aktrisalar reklama qiladi shuni. Kelinglar, Koreyadagi mashhur kushonni hozir ishlatib ko'ramiz. Yangi bu, ochilmagan. Voy. Uy, shirin. 귀엽죠? Juda ham shirin ekan deyishyapti. Wow. Shiringina ekan, qaranglar. 예쁘다. Wow. 이거 어떻게 빼요? Bu qanaqa 이거 ochiladi? 뜯는 거 뜯어야 되는 거야, 이거. 뜯어. Buni ichini juda ham dahshat kleylab tashlabdi. Buni qanaqa ochishni bilmayapmiz. Shuning uchun keyingi safar распаковка чек qilib beramiz buni. O'zim yuzimda ishlatib sizlarga ko'rsatib beraman. Juda ham shirin ekan, mana qaranglar. Va yana xuddi shu brendni qo'lga kremi bor, o'shasini ishlatib ko'ramiz. Qani qanaqa ekan? 걔는 노란색이야? 아, 얘 핸드크림. Bu qo'lga krem, bu ham xuddi shunaqa ekan. Qaranglar dizayneri. Ishlatib ko'ramiz. Ichi shunaqa ochiladi. 무슨 꽃 냄새 나요. 그게 눌러져? Ne? Mana shuni chiqadi. Buni ezsangiz ichidan kremi chiqar ekan. Ozgina surtab ko'ramiz. 이쁘다. 그것도. 예쁘다. 요즘 케이스가 다 한다니까. 향수처럼 냄새가 진하다. 그러네. Atirga o'xshab juda ham нежный ekan. Buni surtab olsangiz atirni sepishingizni ham hojati yo'q. Qaranglar shirinligini. Sumkaga bemalol solib olib yursanglar bo'ladi. Yana qaranglar, nima topib oldim. Ko'zni tagiga surtagani, bu ko'zni tagidagi qora anaqani yo'qotadigan va dog'larni yo'qotadigan ekan. Ko'zni tagiga serum. Yana даже har xil penkalar, serumlar va SPFlargacha berishibdi. Bloger bo'lish mezeya. Bularda hammasini o'zim ishlatib ko'rib, rezultatlarni sizlar bilan albatta bo'lishamiz. Nafaqat men, balkida bugun mana shu maskani karis qaynonam bilan birgalikda qilib yotamiz. Qani ertalabgacha qaysi birimizni yuzimiz yanada chiroyli bo'lib qolar ekan.